Epik avtomobildan so'raganlarga bu birinchi pozitsiyadan degan ballonlarda 1200 bo'ldi. Kam bu? 2014 dedizmi? Ballonlari yaxshi qoladi. Lapa jomnikda ikkinchi pozitsiyadan metan gaz ballonlari bu. 6800 kam bor. Cobalt avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Cobalt 2014 dedizmi? 14-chi yilda chiqarilgan 87 ming yurgan ekan. Ana shu yerdami? Ana shu yerda. Pitnova? Kirib ketmaganmi? Yo'q, ishlarga. Nomor bo'lmaysiz, nomor kerak emas. Ballonlari yaxshi holatda. Anchagina xizmat qilib beradi. Kimdi? Bigzotmi? Yo'q, Sanjarchi. Siklapa jomnikda ikkinchi pozitsiyadan 7000 dedilar yurganini. Bu arqasini ochib yuboring qanaqa? Ko'raylik qanaqa. Qanaqa? Arqa holatlari. Zapaska bo'lmalari joyida turibdi. Demokrat kulchalar bilan birga. Qabul so'ragan obunachilarimizga. Bu narxini qancha desam? 7.5 kam bor. 7.5 kam bor. Variant barter. Yo'q, naqd pul. Naqd pulga 7.5 so'rayaptilar. Cobalt. İkinci pozisyondan. Epica avtomobilidan so'raganlarga Epica qop-qora rangda 2008-yil yılda ishlab chiqarilgan ekan mashina. Mexanik korobkada. Siklopodiyomliklari. Bu birinchi pozisyondan nima? Bu probeglari qancha amak? 1,46 000 yurgan ekan mashina. Propanda. Vinyl degan ballonlarda. Mana. Propanda ekan. Udar bormi bunga? Bepul. Udar bo'lsa bepul. Kraska bo'lgan joylari, pitnolari bor. 1,20 kraska. Pitnolari bor deyaptilar, udar bo'lmagan deylar. Ko'ringlar. Holatlarni ham ko'rsatsak. Ikki to'rt litrdagi motor. Propan to'rtinchi pokoleniya o'rnatilgan. To'rtinchi pokoleniya. O'rnatilgan. Epica so'raganlarga. Aka motorda kamchiligi yo'qmi? Yo'q, yemaydi. Yo'q, bunda kamchilik bo'lmaydi aka, undagi motorda kamchilik bo'lmaydi. Kamchiligi bo'lsa bepul. Narxini qancha deysiz? 6200. 6200. Kam bor. Variantga qanday bo'ladi? Bartergacha. Barterga kelishsa bo'ladi deyaptilar, ana ko'ringlar, Epica birinchi pozitsiyadan. Cobalt avtomobilidan so'raganlarga Cobalt ikkinchi pozitsiyadan 2020 yilda ishlab chiqarilgan ekan mashina. Bittagina bitta chasmani berdi, ko'rib o'tirman. Ko'ringlar. Ichki holatlari. Kapa jomniklari 6400 km probeg ko'rsatib o'tiribdi mashinani. Arqasini ham ochib yuboring qani aka. Gashxonani ko'ramiz. Yeah.
Aka kraskasi bormi? Yo'q. Kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q deyaptilar mashinani. Ham krat ключ запас кабанлар турупты. Эде. Кобулт сораган убначларыбызга. Кобулт. Туманны паралары ям урумышлар. Ака олдан ночи. Барамыз озы. Эй, аке. Батор ночи бурин канда. Батор кусмалары. Сколет. Асаньерлары бур. Гидравлика. Абрес тормоз. Арулан бірге. Аке нарқын қанша дезуны? Вариант бартер бормы? Нақ пул. Автокредитке чықырса ше? Автокредитке чықырса болады дептіла, аны көрейлі. Кобулт. Екенші пайсы. Кобулт автомобилден сора келлеге. Мокр асфальт рейндегі кобулт. İkinci piyasada 2016 yılda işler çıkarılıyor. Şunları ne koyalımıza? Çikolatanı. 37 bin kilometre probegini kurtardı batırıptı. Mekanika. Kapacağım linkledim o şunu. Batır kısımlarını açalımıza. Su kayıtlarını açalım. Arkasını uzun açacağız. Polik taşılgın. Ana balonları. İkinci payı sadık. Polilgın gel. Demek ki. Şokolatte. Zapaskı balonları. Ceyde durup. Damkırat kulüçleri bulandır gel. Boşuna. Metan uğratılma gel. Kamchilik yo'qmi motorda? Kraskasi. Qanday desangiz? Kraskasi. Toza, toza. Toza. Narxini qancha dedingiz? 8200 yana kelishdi. Kam bo'ldi. Variant barter. Barter. Barterga kelishdi. Barterga kelishdi. Bo'ladi, ana ko'ringlar. Cobalt. Cobalt avtomobildan so'ragan obunachilarimizga Cobalt eksport nima? Ravon emblema turibdi. Biz ko'ramiz. Continental balonlar, Ravon emblema diskalariga ham. Aga ochib yuborasizmi ichini? Kalit yo'qmi? Bo'ldi. Bu lekin sizdan. Sizdanmi? Bu provigilar qancha aka? Bu 25 ming. 25 ming. Narxini qancha deysiz? 10.5. 10.5. Polni kraskasi to'zim? Top to'zi. Bu mashina ham akamizdan ekan, o'z ko'ramiz. Nima aytib o'tdilar? Konsenyerlari bor. ABS tormoz. Bu yil necha aka? 20-yil yilda ishlab chiqarilgan ekanmi? Mashina ana siklopajomliklari, probeglari 14388 km ni ko'rsatib o'tiribdi. Автомат коробка 4-й позиция, да?
ikkala kontinental balonlar bilan birga. Kobul saraganligi. Краска тозом мен. Буна канча деясыз? Буна канча деясыз? 11 яр. 11 яр. 19 бу 20. Бул 19 бу 20 дептилер, аны көрөйлер. Cobalt автомат, биттеси Ravon экспортна, биттеси Chevrolet. Өзүмүздө жемне экебиз. Cobalt автомобилден сораган обурначыларыбызга Cobalt металлика реңде 2013 yılda işlep çıkarılgın ege. Kobalt balonla Kobalt balonla Kobalt balonla Boşa zavaskoy çıkardık o. Zoski o Ozgine Boşa koyulgın ege. Haydi Motor kısımları Skolat'ta çekine kısımları görüldü. Qancha yurganda sizga? Bir kurug 62-da. Bir kurug 62000 yurgan ekan mashina. Metan gaz balonları bor mashinani. Davgrad kulichlari turibdi. Zapaska balonları bilan birga. Kapot tushirib, kapotni ko'raylik qana. Aka narxini qancha dedingiz buni? 6800. 6800 kam bor. Variant bardan naqd pul bor. Naqd pulga 6800 bo'libdilar, ana ko'ringlar. Cobalt. Cobalt saragan obunachilarimizga Cobalt avtomobili yillachaki 2013 yil ishlab chiqarilgan tayyor metan gaz balonlari bilan birga. Birinchi paysa aka bu birinchi paysa mana paralari bor mashinani 15 euro diska 205 65 15 razmerda o'rta holat balonlarda holatda stiklopodyomniklari oddiy qo'lda ko'tarilib tushiriladi misarovka 70000 km probegini ko'rsatib o'tiribdi mashina chiqola qilingan aka buni kraskasi qayerda bor ana shu yerda bormi nima aka balonlari holat xizmat qilib beradi metan gaz balonda zapaska balonlari turibdi davgrad kulichlari bilan birga mashinani birinchi paysa Cobalt saraganlarga ana Cobalt arzonroq variantida aka narxini qancha dedingiz buni 6800 kami bor variant barter naqd pul naqd pulga 6800 so'rayaptilar ko'ringlar Cobalt birinchi pozitsiyada